Obunachilar, bugungi videoda sizlar bilan Street Racing 3D o'yinini o'ynaymiz. Bu o'yin shu poyga ko'rinishida bo'lar ekan. Endi shuni o'ynaymiz. Shu endi bizning mashinamizmi? Nima deyapti mana. Yaxshi. Skype. Shu murakkab poyga bosib. Hop, isming. Mani ismim bu narsa bo'ldi. Buni boshlaymiz. Mana avatarim rasmi deyapti. Hop, menga mana shu avatar beringlar. Bo'ldi. Hop, tap dokumentim. Get. Ana endi poyga olaman. Londonda poyga. Ketdik. O sarg'ili olsam menga nima bo'ladi tezlik? Bu birinchi o'rin nima? Ulardan olish kerak. Uy, urib yubordim. Bosdik. Yo'li yetib kelisham edi. Finish. Finishga ham keldi. Nova Gamer 3 birinchi, ikkinchi Arnold. Climb. Next. Hop, taskga kiraylikchi. Berdi bu. Olmos oldim. Yana 2 ta olmos. Bu narsalar 5 ta olmos. Stop. Mana bitta yangi mashina narsa ekan. Bu A45. Mana yo'qdi-yu, olmosga ekanda. Ana mana shuni olamiz yoki bitta pul yig'ib mana shuni olib turamiz. Hop, qani mani mashinam karyer. Bet aylan ekan. Tak, bunda nima ekan? Buni pasaytirib qo'ysa yaxshi. Muzika, hech narsa kerak emas. Men jim bo'lib qoldim. Bilmayman. Gapirim kelmay qoldi. U pastdagi narsani yig'ish kerak. Ha, demak, men yerda ikkita narsani bosmasam, ha, knockout qilsam ham nima bo'lar ekan? Yig'ilar ekan. Ani, mana. Bo'ldi, bye bye. Yaxshi, birinchilikka chiqib oldim, yana yetisholmaydi. Ha. Nima qilsam endi bu ko'payar ekan tezroq. Ha, bo'ldi, finish. Yana yutdik. Climb next. Bu o'yin menga yoqdi, ammo bu o'yinni ham ko'pchilik bilsa kerak, men buni yoshligimdan o'ynayman. Yoshligimda emas, yoshligimda ko'p o'ynardim. Yo'q, men oladigan narsam bor. O, sandiq 300 ming. Hali 5000 ga ancha bor. Nimadir qilmoqchi edim. Mana shular kerak emas. Xo'p, chiqarib qo'yaveraylikchi. Hop, endi bu yerga Tokio. Yaxshi, Yaponiya ko'ramiz. Upgrade. Motor. Nimalar olyapman bilmadim. Kim bilandir birga bir o'ynar ekanman. Qani bo'ldi ukam, hozir knockout bo'lasam, changimda qolasan. To'rimiz ekan, nimaga bosdim? Sekin yuryapti-da. Qanisan? Shu sekin ekan bu. Orqamda. Keldimmi? Knockout bo'l. Yo'q, qani? Yo, orqada qolib ketibdi. O, mana endi uchamiz. Hali beri yetolmaydi uka. Lekin yetib olishi mumkin ekan. Ha, endi yetolmaydi. Endi ham xaritada ham ko'rinmayapti. Mana ularni ham olib, endi burilaman. Ah. Uy, yaxshi. Поворот yoqamiz, lekin поворот ham yo'q. Bo'ldi, finish. Nima ekan ismi? Murphy. Men bilan bir xil mashinada o'ynab, rangi boshqacha ekan xolos mashinasini. PvP. Achimimiz. Menga mana shu yoqayapti, olmoslar beryapti. Tezroq 20 ta olsam, o, 11 ta bo'ldi. Nima ekan knockout, ya'ni bitta knockout qilsa bo'ldi, 2 ta olmos. Bitta menga narsalar bormi? Yo'q, bor ekan. Mana bo'lsa kerak, mana. Hop, unday bo'lsa o'yinni boshlaymiz. Qat endi yana London. Joe, Betsy, Albert. Hani boshladik, go. Hani kimnidir knockout qilay, 5 ta olmosli bo'laman. Bayka debman. Bo'lalmay, qilolmayapman. Uy, ana endi bo'ldi. Missiyalar qayerdandir ko'rsam bo'larmikin? Chetlardan yo'q. Peki. Ular hammasini oqizib ketyapti. Ye, qaqasiz. Do'stim Joa. Qolib ketdi-yu. Knockout qilmoqchi edim. O, Joa keldi. Do'stim mani. Paka. Uchamiz. Mana pastga tezligim bo'lsa kerak. Qaqa. Finishga kelyapti-yu. Yaxshi, men yana bir. Hop, next climb. Qancha pul bo'ldi? Nima pulimiz? 2836. Siz nima deyapsiz? Ye. Olmosimni hayf qildirdi. Hop. Endi mana buni olamiz. 50 ta knockout qilish bitta shunaqadan ko'p ekan. Ahamiyat bermaysizlar, tomog'im og'riyotdi. Upgrade. Ya'ni mana, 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 mana. XP. Urg'u oshadi bitta. New York. Hani bosdik. Amerikani ko'ramiz. Ani ham kim bilandir birga birmi? Ha. Bitta ishim bor unda. Shu bam i o'xshamadi. Hozir o'xshaydi unda. Ye, o'xshatolmadim. Meni o't ketmoqchi bo'lyapti bu. Endi o't ketamiz. Ani bu ham changimda qolib ketsa kerak. Drift qilichi. Va drift o'xshamadi. O't ketdi. Hop. Şimdi bitta gaz bosib olamiz. Bo'ldi. Ay. Orqamda u. Hozir yaqinlashyapti. O't yetmasa bo'ldi. Shunga ham chiqolmadim. Buril. Qiynalib ketdim sani deb. Hani finishga oz qoldi. Finish. Yana biz birinchi. Climb. 3 ta yulduz oldirar ekanman-da. Birinchi bo'lgandan keyin olaman-da. Bitta nima? Rang. Meni o'zimni rangim yo'qolyapti. Bu nima? Paint wheel. Mayli. Karyer. Yana London bosamiz. Upgrade. Yetar. O mana yana sandiq. Yep, pulim kamayib ketibdi. Ana endi bo'laveradi. Necha kishi biz? Hozircha hamma sekin. Bunday qilsam tezlashar bizi. Ye, nima urdim uni? Sarg'a olmanglar deyapman, Oma deyapman. Oma. Ko'kda ham olma. Yemma. Tushdik. Tezmanu. 200 nechalar ketyapman? Oh, qayerdan keldi bu? O'zi kelib menga urildi. Yana bittasi. Hali finishga bor. Una finish. Bo'ldi, yutdim. Yana 57 sekundda keldim. Tak, hozir men qayerda o'ynadim, shuni ko'rib olishim kerak. Close. Qayerda o'ynabman? Londonda. Rekordim shunday 57 sekundmi? Karyer. Hech narsa olganim yo'q. Enikar. Voy, yomg'irda o'ynar ekanmiz. Necha to'plab to'playmikin? Ha. O, bittasini knockout qilay. Bo'lmayapti. Mayli, unda bosdik. 3 ta ekanman. Endichi? Uni bittasi. Hozir eliminatsiya bo'lyapti shekilli. Ha. Nima o'ynatganimni ham bilmayapman. Hozir men ikkinchida ekanman, yaxshi. Uni o'tib ketishim kerak. Scoot. Mana shular olish kerak. Endi balki. To'xta. To'xta, meni o'lgim kelmayapti. Yutqazgim ham kelmayapti. Yo'q. Hozir o't ketmasam yutqizaman. Oz qoldi. Meni o'lgim kelmayapti. To'xta. Ay, yutqazdim. Birinchi marta, ikkinchi o'rin. Bu menga og'ir botdi. Qiyin bo'ldi. Mayli, endi Tokio. Continue. Bu nima endi? PvP? Men to'playman. Yo'q, boshqa to'plash yo'q. Qolib ketaverar ekanman-da. Ye. Mana shu ko'kda ham olay, sekin o'tib ketaman. Olmasdan o'tib ketaveraman. Lekin knockout. Changimda qoldi. Changimda qoldi. Obunachilar, hozir bitta ishim chiqib qoldi. Shuni qilib oldim. Endi videoni qilib ketaveramiz. Balakat. Bye bye. Birinchi o'rinni olish kerak. Ha, hali finishga bor. Vay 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 vay, birinchi o'rinni oladi hozir. Bo'ldi, yutqizdim. Mana yana bitta ikkinchi o'rin. 2 marta ikkinchi o'rinni oldimda. Ama stol nima ekan? Hozir men bitta o'ynamadimmi? Shu mayli. Continue. Amalni ham boshqatdan o'ynamish shekilli-da juda. Ya, nimaga qarshimi? O mana ham PvP. Barakat. Hozir u ani. Uchib ketyapti bu. Juda nima mashinani kuchaytirish kerak. O mana knockout. Demashdan sarg'ida olib gazni bosib uchish kerak. Hozir yetib olsa kerak edi. Ana, ana. Yetib olish o'tib ham ketdi. Orqada qolib ketdim yana. Yaqinlashyapman. Bye bye. Tezlik berib o'tib ketamiz. Nimagadir obunachilar yana o'yin boshqatdan boshlanib ketdi. Mayli. Yana boshqatdan o'ynaymiz. Mashqga kirsam, mayli. Uy, orqa machasi yedi. Ah, manam. Juda o'zi yaqinlash, sarg'ida olishimga bosaman. Qolasan orqada baba. Aytdim-ku, ay. Hozir yetib olmasa bu. Ay, yana. Man bir. Sizda birinchi o'rinni olish kerak baba. Ay, yana o'tib ketdi. Tezlatadigan kerak. U orqada. Hozir bosaman degasti. Uy, yana yedi. Qani finish yozib qolibdimikan? Voy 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 voy. Ya'ni u bir menyu. Yoqmadi. Yo'q, o'ynasammikan? Mayli. Obunachilar, shu video tugadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar.